Aptesini tortmay qolamda. Yuvib yana tozalab olib chiqib beraman, solaverasan yana. Kishi bir olib sperma. Bular xayolparast, bular xayolparast. Sadi. Meni sevgim kuchlimi, Sardorni sevgisi kuchli? Mana shu yerda yozinglarchi. Qaysi birimizni sevgimiz kuchli? Shahati siz ham bitta. Mana siz ham dunyo qarashingiz o'ta keng o'zingizni somsangizga qaraganda. Bitta gapiringchi. Qaysi birimizni sevgimiz kuchli? Manimcha Sardorni sevgisi kuchli. Sardor qanday sevgisi kuchli buni? Hali sevmagan birovni. Silka. Selka bo'lsa bu. Man bu zamonda. Yo'q, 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 yo'q. Nikohga olish kerak buni. Voy bilan. Men Ha, meni kim buzadi? Men bez nikoh buzilmayman, e. Meni kim buzadi? Siz buzilgansiz уже. Nasib buzatdi mading. Voy bilan. Sen bu bez nikoh buzilmaydi, buni nikohiga olib turib erkaklarga nafsoniyatiga tegishingiz mumkin. Sizchi sizga bo'laveradimi? Yo, men o'zi buzilib bo'lgan, 3-4 marta buzilib buzilib kelganman, menga farqi qolmay qolganda. Qayerda buzilishim, nima buzilishim qizig'i yo'q. Buzilsam bo'ldi. To'g'ri yo'lga chiqsam bo'ldi. Qizig'i yo'q bo'lib qolgan. Buzilsam bo'ldi, tamom. Bu Da, Ve Ha, bundan zo'r. bu qimmat qo'taqda, mana u qimmat qo'taq. Seni figurasi Uy 3x chiqdi. Voy bila tog'ajonlar, tog'alarim 26 ta gul. 3x 26 ta gul. Shahati mana shu yerda o'tiraverasiz, bo'toli biz yutalmaysiz endi mana shu yerda o'tiraverasiz. Qachonki Sardordan bitta zot olasiz, keyin yutasiz. 26 ta gul. Gul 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 bittadan gul beringlar. Ham berolmaydi. Ishonavering, o'ynashlaringiz ham yordam berolmaydi. Shahat Beradi. Shahati ham bor-ku. Anavi Davron yetti, yetti, yetti. Keyin nima oti nima edi haligi samarqandlik? Samarqandlik oti nima edi? Ularni yomon quritib yubordingiz, ana shu insonlar kirmay qo'ydi TikTokka bila uy joy oldingiz ana shularni orqasidan, a? Hechamda yolg'on gapirmang. Siz boshqasi bilan meni adashtiryapsiz. Ey, siz bilan men, sizni men o'zim ko'targanman. Qurit purishi deysiz. O maktablarda shipirib yurardingiz. Men mazgimni sikmang. Men qarshi qarshi turibdi mana yerda. Nima deyapsiz? O'rningizdan turib gaplashing. Hechamda Matluba hech kim sizni tanimasdi, men bilan o'tirardingiz. Shahati bitta o'ynaylik. Qurit purishi deysiz. Qanday qurut sotardingiz siz? Nima deyapsiz? O'zingizda bo'lib gapiring, shahati o'rningizda turib gaplashing. Qurtsiz sotardingiz bozorda. O'rnida shipirib yurardingiz. Siz Davron 770 Bozor o'rtasida zontik qo'yib sotib o'tirardingiz. Davron akani pulini yedingiz, Toshkentlik Davronni. Keyin Samarqandlik oti nima edi? Haligi Boburbek. Bobur Bu andijonlik. U Andijonni ham tugatib yubordingiz, Boburni ham tugatib. Hay zo'g'im. Boburni ham yo'liga yurolmaydi. Uychi Dina ikkovlaring ves donatorlarni, donatorlar u paytda sodda edi. Hozir bu donatorlar hammasi sodda emas. U paytda sodda edi. Dina ikkovlaring Toshkent, Rossiyadan ikki xonali uylar qilib oldilar. Dina, Qirg'izistonlik Dina, Dina g'orami Andijondanman deb hamma donatorni pulini olib tashladi o'zi Qirg'izistondan ekan haromi. Iflos. Aldayapti, ishonmanglar. Aldayapti. Oy, Boburni pulini yedingiz. Toshkentlikni pulini yedingiz. 777 77 ni. Davronni. Uni pulini yedingiz. Qachon? Urib bergan, biza bitta she'r urib bergan. Hozir eslolmayapman. Hozir eslolmayapman. Samarqandlik eski donator bor. Senga ham padar ko'rib yurardi. Oti nima? Samarqandlik eski donator. Chingiz bilan o'ynaganda yutib bergan. Diamond man. Yo'q, yo'q, yo'q. No. Eski hamma taniydi. Jo'rabi Asadov. Jo'rabi Asadovni ham quritdingiz siz. Jo'rabi akani ham yeb bitirdingiz. Bunga yaqinlashma, bitta men yaqinlashay. Man graf tog'am keldi, graf tog'amni ham xonavayron qilyapti bu mana graf tog'a bor-ku. Mashina ham xonavayron qilyapti. To'xtab tur, sen hali to'xta, men buni sikib olay keyin sen sikasan. Go'ringni Seni aldab qo'yishi mumkin bu. Go'ringni qara haromligini. Men hushyor qaynashim kerak. Hushyor qaynashim kerak. Men bilaman. Shahatini sikishga qiziqmayman. Men shahatini o'zini живой ko'rishga qiziqaman. Agar shu gapni boboy gapirganda yalashga qiziqamiding deyardim. Живой. Go'zallikda bu ham bir. Bu ham bir go'zallikda bu ham. Bo'ldi. Qara, ikkovimiz do'stmiz necha yillardan. Sen to'lga tomosha qilasan. Endi shoshma, qo'y. Men solaman. O'zidan so'raymiz. O'zi gapiraveradi. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu O'zidan ko'ngli yo'q. Ya'ni o'zidan so'raymiz. Xo'p. So'ra, so'ra. Sahati jonim dekilu eski mehu meha huyaha huyaha ikkovimiz baxtli bo'lishga ko'z yetami? Yo'q. Sizlarga не по карману man. Buni o'zi emas. Aha. Siz o'z ahlingiz yetmaydi. Mana ikkalamiz bilan Dubayga bordik. Xo'p, Kim bilan bo'ladi so'ra. ikkovimiz bilan ham bo'ladi. So'ra. Ikkovimiz So'ra. Xo'p, kim bilan bo'lasiz? Yo'q, yo'q, sizlar menga to'g'ri kelmaysizlar. Ye, Mancha. Ye, ye, ye. Unday bo'lsa bormaykan. Lekin kofe ichamiz. Kofe ichamiz. Sizga kofe, Oldidan qarang, kelganlar sizga bo'ladi. kofe beramiz va hamma amqi ichadigan doridan berib yuboramiz o'sha yerda. Somsasi qichiganda ikkovimiz savolamiz yengil kirib. Hali dorilar tayyorlab qo'ying, bo'ptimi bobo? Kofega ha, yomoni bittada turolmaydigan bu ko'chada lo'lik ham siktirib yuboradigandan topib qo'ying. Qizig'i yo'q. Shahadi biz bilan uchrashsiz jonim iloji yo'q. Nafsonasi tayib bo'lsa ham, ana shu amizni qichiqdan dori berib bo'lsa ham sikamiz biz, ishonavering. Turolmay qolasiz, ketamiz bu yerdan. Yana ikkisi yo'qmi? Ikkita xolosmi sizlar? Chaqir yana bitta ikkita deb. Shahadi. Boboy so'rashyapti. Boboy mana chaqirib ko'rsat.